Kechir amma. 4-qism. Kim ko'p go'sht yeydi? Bo'rimi yoki xolla? Rassom Tuz hikoyalari. Boshi o'tgan sonlarda. Qarzdan qutulgan Xolli avvalgiday elektrosetda ishlar va ko'chada kirakashlik qilardi. Kredit yopilgani bois taksichilikdan keladigan pulga baraka kirdi. Xolli umrida ilk marta 8-mart kuni xotini Komilani qimmat restoranga olib borib ziyofat qildi. Toshkentning Tansiqboyev mavzesidagi Chinor degan restoranda qashqadaryocha ovqatlar qilinadi. Dunyoda eng ko'p go'shtni dehqonobodliklar, ikkinchi o'rinda esa bo'ri yeydi deya hazil qildi Xolli. Stol go'shtli ovqatlar bilan to'la edi. Chinor restoranida 1 kilo guruchga 1 kilo qo'y go'shti solinib osh qilinadi. Yana ustiga bedana yumurtasi bilan qazi qo'yiladi. Bomba kaloriya. Ovqat yeb bo'linganidan keyin dinovlik ofitsiant bacha charm kitob ichiga счет qog'ozini solib stol ustiga qo'yib ketdi. Tabiatan jo'mart Xolli uchun ham bu hisobdagi raqam anchayin katta edi. 2 kishi yegan ovqatga shuncha pulmi? Ichi zil ketganini xotini oldida bildirishni istamagan Xolli charm kitob orasiga kartasini qo'yib dinovlik bachaga bervordi. Elektrosetdan fevral oyi uchun olgan oyligining yarmi restoran uchun sarf bo'lgan edi. Hikoyaning qolganini Xollining o'zidan eshiting. Nahotki erkak kishi bo'lib umrim muhtojlikda o'tsa, yarim oyligim restoranda xotin bilan yemak yeyishga ketsa, shu ham hayotmi? Hali chiqishda mashinani park qilgan bachaga choychaqa ham berishim kerak. Bayram kuni uyga mehmon kelishi mumkin. Xolodilnikni to'ldirib qo'yish kerak. Rahmatli To'lg'anoy ammam shu 8-mart bayramida uyda katta dasturxon tuzab qo'yardi. Institutning muzika fakultetida o'qiydigan qizlar va o'qituvchilar kelardi. Qiziq, To'lg'anoy opam qancha oylik olardi? O'zi oddiy o'qituvchi edi. Mayli, u paytlar arzonchilik edi. Farroshning oyligiga 20 shisha aroq berardi. Xotinim stolda yeyilmay qolgan ovqatlarni o'ratib oldi. Ertaga isitib yeymiz deb. Men aralashmadim. O'zimga qolsa hech qachon bunday qilmayman. Dehqonobodlikning dasturxonidan qolgan go'sht va suyakka mahallaning 8 ta it to'yadi degan aqidaning puchga chiqishini istamasdim. Uyga ketyapmiz. Vivaldi kabi ulug' bastakorning onasi ismini tarshigan Komilaxon orqa o'rindiqda bir dasta qizil gulni ushlab shodon o'tiribdi. Enangni seni, bu gulni pishirib yeysanmi deb qulog'ining ortiga shapaloq tortging keladi. Mayli, bayram o'tsin, keyin ko'radi enasini. Tog' cho'qqisidagi qarchig'ay. Restoranning qimmatligi Xollining miyasida savollar paydo qilar edi. Xolli yilda bir marta restoranga og'rinmay kirish uchun ham topish tutishi kamligini bilib ezildi. Yigit muhtoj bo'lmasin. Bo'lib ham Dehqonobodning yigiti. Burgut va qirg'iy tog'da yashaydi. Kaltakesaklar esa cho'lda. Tog' odami saxiy va boy bo'lishini otasi Quvondiq aka misolida ko'rgan edi. Quvondiq akaning xotini Xolliga 2 qat bo'lganida doktorlar bola tushishi mumkin deb xavotir bildirishgan edi. Quvondiq aka bo'lsa, agar bolam sog' salim tug'ilsa, hovlidagi 2 qo'chqorni birato'la so'yib, xomtalash qilib elga tarqataman deb niyat qildi. Xollining tejamkor enasi eriga e'tiroz bildirib, bittasini so'ysangiz ham bo'lardi deganida eshitadiganini eshitdi. Xolli tug'ilganida dehqonobodliklar etga to'ydi. Hikoyaning qolganini Xollining o'zidan eshiting. Shek-sheki madam shek. Eng kamida otamdek jo'mart bo'lishim uchun oyiga $800 topishim kerak. Bu yurish bo'lmaydi. Bo'sh qop tik turmaydi. Puling bo'lmasa, xotining ham seni bir tiyinga olmaydi.
Kecha mushtday o'g'lim balkonga chiqib, qo'shnining Captiva mashinasiga suqlanib qarab o'tiribdi. Qulog'idan tortib, ko'tiga bir shapaloq tushirdim. Hech qachon suqlanma bolam, qotgan non yesang ham birovning dasturxoniga qarama. Oriyatli kambag'al bo'l. Birovdan qolgan sarqitni shoqollar yeydi. Koshki tushunsa bu gaplarni. Ammam menga aytgandi bu gaplarni. Bizning urug'ni eng mashhur qilgan odam ammam edi. Ammam mag'rur, kibor va qo'li ochiq edi, rahmatli. Ammam tushimga kirib, muammomni bir telefon orqali hal qilganiga ertaga roppa rosa bir oy to'ladi. Amma, koshki boyib, qo'lim uzun bo'lsa, shartta bilet olib Chexiyaga uchardim. Eng zo'r otelda qolib, Praga filarmoniyasida simfonik orkestr ijrosida Vivaldi konsertini tomosha qilardim. Darvoqe, bugun kun bo'yi muammomni hal qilgan qadimiy kosa haqida ham o'yladim. Agar kosa men tug'ilgan qishloqqa oid bo'lsa, u Toshkentning Archa ko'chasidagi Sotvoldi akaning tochchasida nima qilib yuribdi? Bir klientni Archa ko'chasiga tashab qo'ydim. O'sha ko'chadagi karvash, ya'ni mashin yuvadigan mo'yka oldida to'xtab, bolalarga mashinani yuvdirishga berdim. O'sha yerda bir qari sobiq alkash boboy sho'pirlarga duo qilib, pul undirish tizimini yo'lga qo'ygan edi. "Do'da, siz shu mahalladanmisiz?" deb so'rasam, "Men Karennoy Toshkentliman. Sanga o'xshab poyizga osilib kelmaganman. Archa ko'chasida tug'ildim, masjidda o'laman. Men o'qigan duo gayining ko'zini ko'r qiladi. Radarlarni ham kuydirib yuboradi", dedi. Men bu do'dadan Sotvoldi akani taniysizmi deb so'radim. "Sotvoldimi? Ha, taniyman. Bir paytlar Chashma degan vinoni 2 kishi bo'lib ichardik, arzon tushsin deb. Alkashlar 3 kishi bo'lib ichardi, 20 tiyindan yig'ib. Sotvoldi bilan biz 30 tiyindan tashlashib bir shishani bo'shatardik. Sotvoldi uyiga sani yurtingdan kelganlarni kiraga qo'yardi. Student surqash bolalarni. Bir marta kira puli bermagan bolani yomon so'kkan. Sani taging past, qulsan. Qishlog'ingda oti ham qul qishloq deb. O'sha bolani haydab yorgan. Bechoraning qishloqdan olib kelgan sopol kosasigacha olib qolgan marshi Sotvoldi bo'ladi. Ammo ichib olib rosa qo'shiq aytardi. Shundan keyin duo biznesi bilan shug'ullanadigan do'da stolda turgan tarelkani olib, qoshiq bilan urib qo'shiq ayta boshladi. Shiki Sotvoldi. Yarimtani otvoldi. Yarimtani otib olib, to'yxonada yotib oldi. Shek madam shek, shek madam shek. Mashin yuvadigan bolalar qiyqirib kulib tomosha qilishdi. Bitta quritoy sho'pir do'daga pul qistirdi. Do'da pulni olib ko'ziga surtib, cho'ntagiga solib qo'ydi. Menga qarab, "Sen mana shu mo'ykani sotib olmaysanmi? Rosa barakali, pulli joy" deb qoldi. Do'daning aytishicha, mo'ykaning egasi Isroilga ketibdi. O'sha yerda Falastinga gumanitar yordam berilgan go'shtni yarim narxida arablardan olib, juhudlarga kilosi $10 sotarkan. Men hayron bo'ldim. Chunki bu mo'ykada oq to'ppi kiyib, vovchik soqol qo'ygan bolalar ishlaydi. Egasi 2 xotga umra, 1 xotga haj qilgan hoji aka. Bu odam musulmonlar dushmani bo'lgan Isroilda nima qiladi? Do'da buni menga qozoqning 9 puliday qilib tushuntirdi. Hoji mo'ykaning egasi. 1963-yilda tug'ilgan. O'sha yili arxivda pojar bo'lib, dokumentlar yonib ketgan. 10,000 ko'kidan bersangiz, arxivdagi metrika originaliga juhud deb yozib qo'yisharkan. Keyin shu dokument asosida Isroil elchixonasiga borib, "Men juhudman, tarixiy vatanimga ketishni xohlayman" deb o'chirtga yozilasiz. Ular o'zligi tekshiradi, kim juhud emasligini. Hojining dokumenti положительный chiqdi. Buxarskiy yevrey deb оформление qilib ketdi. Ben-Gurion aeroportida srasu Isroil pasportini olibdi. Подъемный pul, boshlamasiga tekin kvartira, tekin ovqat uchun talon. Xullas, hojining ishi 5. Qolaversa, Quddusi Sharif aslida musulmonlarniki. Men mashin yuvadigan bolalardan mo'yka sotiladimi deb so'radim.
Ular menga ko'chmas mulk oldi-sotisi bilan shug'ullanadigan xotinning nomerini berishdi. Yarim Ukrain, yarim Venger xotin ekan. Ismi Anna. Tasodifni qarang. Antuan Vivaldining sevimli xonimining ismi ham Anna bo'lgan. Moykani sotishga o'rtakash bo'lgan Anna esa o'rta bo'y, kaptar ko'krak. Yashil ko'zlari chaqnab turibdi. Bo'ladigan narxi $50,000. Siz bu pulni 2 yilda chiqarib olasiz. Rasxoddan tashqari yiliga 30,000 foyda keltiradi. Ishonmasangiz bir kun monitoring qiling. Hisoblab ko'rsam, rosa foydali biznes ko'rindi. Ammo $50,000 qani? Kim beradi menga u pulni? Davomi bor.